uchradi menga bitta krasavitsa voy uning lablari menga ulibayitsa figura chotki voy dout krasata jonochka moya blatata inglizcha da sanga I love you deba itai yoki fransuzcha lab je t'aime deba itai ti quiero mucho ti amo querida jole borrekan labbini tagida azerbaijon chasigami yoki da turkchasiga yapon chasigami yoki Kani chasiga qaysi tilda baltat qilsa menda o'zbekchasiga jon ichkam yo'q qadimni gapirsam modam chasiga Peru Madrid Ispaniya yalla yalla habibi ya Dagestan isho Rossiya Italiya da Sofiya qaysi tilda baltat qilsa menda unga yo'q qadiya jon ichkam eshitman Boshimda xuli boshda xuliganka asta shagat solaman hayron daje marinka nastroyla chotki g'alati mas plotni blatata mana hozirda modni Azerbaijon chasigami